Kim? Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun Xorazm viloyati Shovot tumani Dmitrov Eshanqal'adamiz. Pirimiz o'zlarini uylarindamiz. Eshanqal'a nomi berilgan. Bugun 4 dona molimiz bor. Mickey Mouse, Greenford, hammasi zotdor. Greenford eng oxirida sementallarimiz bor yana. Bo'y basti kelishgan, yemlashga tayyor bo'lib turgan. Hozir sizlarga orqa tomondan ham ko'rsatamiz. Narxlari bilan birgalikda. Sementalimiz rossiyskiy semental. Arka tomondan ko'rinishlari. Sementala umuman gap yo'q. Qana pirim bu nana sementalni necha so'm deb baholaymiz buni? Bahasi necha so'm buni? Bo'ylari ham 1.30 bor ekan buni, 1.35. Живой vesa 500 kilodan ariyoqda. Necha so'm deymiz buni bahasini? Buni bahasini 40 million deb turibmiz. Gelishib beriladigan Ha. yeri bor. Telefon ursalar gelib ko'rsalar. 40 million, undan ham ariyoqda kelishamiz, ha, to'g'rimi? Gelishib beramiz. Telefon orqali. Ha. 1 million, yarim million qaytib beriladi. Yana hurmatli yurtdoshlar, savdosi bo'ladi xudo xolasa. Keyingi ikkinchi molimizga o'tamiz. Ikkinchi molimiz Greenford. Greenfordimiz ham yaxshi yemlanib boqilib turgan narsa. Orqalari 50, keng, Bo'ylari ham- Pisandlanmayotgan mollar garantiyali. Yeb ichishini polni 100% pisandliga beramiz deydi. Bo'y basti bu ham shu 1.30 bor. Bu ham живой vesa 500 kilodan ariyoqda. Buni bahasi necha so'm deymiz? Greenfordni. 38 deb turibmiz. 38. Ha. 38 bo'lsa shunda qaytib kelishib beriladi. 1 million, Hammasini yarim million qaytib qaytib gelishib chiroyli narxlarda qilib beramiz. Aytilgan bahasini hammasi qaytib kelishib beriladi hurmatli yurtdoshlar. Bemalol. Arka tomon- garantiya mollarni ham bir yipda turibdi. Uni zinjir pinjirdan. Yegim ichimlari pisatli. Keyingi navbatdagi uchinchi molimiz ham Greenford zotdor. Bu mollarimiz ham 50, usti qismlarini ham ko'rishlaringiz mumkin bemalol. Kallalarini ham ko'rsatib bering. Kallalar ham, bo'yin qismlari ham mana samirgan ajoyib. Sen ozroqdan ko'rsatsangiz yaxshi bo'ladi. Hammaga tegadi. Buni ham bo'yi shu 1.30 bir xil ko'rinishda. Buni bahasi necha so'm deymiz? Bu ham 38 deymiz, buni ham kelishtirib beramiz. Bu ham 38 million Ha. qaytib kelishib beramiz. Ha. Aha. Hozir eng oxirida bir telefon nomerlarini ham qo'yamiz. Navbatdagi to'rtinchi molimiz Mickey Mouse. Bu ham yemlashga tayyor. 2 yashidan endi giradi menimcha. Hali dish buzmagan bu, to'g'rimi? Hali dish buzmagan bular hech qasi. Hech qachon. Yosh o'jak bular. To'rtsam hali dish buzmagan bularni. Bu Mickey Mouse bu. Bu Mickey Mouse. Ya o'zi ko'rsatdan chishib turibdi u. Davom, bo'y narsa, qarang. bo'yinlar ham 50. Orqa tomoni O'sadigan narsa bular. 1 tonnadan ziyod bo'ladi bular. hammasi ham tonnalik bo'ladigan narsa. Hurmatli yurtdoshlar. Ko'rinib turibdi. Buni bahasi necha so'm deymiz, ha? Buni 40 million deb turibmiz, kelishib beramiz. Bu ham shu 500 kilodan ariyoqda bu 500-600 kilogram bor bu. Sirt bu, ag'larga qaraganda sal. Bu ham 1.35 bor buni. Bu ham sirt ekan, lekin aytganimda ham 40 million, 40 milliondan kelishamiz ha buni ham. Ha. Ustida 1-2 million qaytib kelishib berilamiz. Ha, Savdosini hammasi qilamiz. Qaytib kelishib beradi. Telefon nomerini ayta olasiz, og'a? 88 dan 736 26 16 ga bemalol bog'lanib savdosini qilishlaringiz mumkin. Pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.